Bolalar yana telefon o'ynayapsizlarmi? Nasıl qilamiz? Zo'r joyga olib boraman. Dada. Qo'ylarga yem berish kerak bu. Mana, ha, to'g'ri. Ana. Yeb tashlaydi-da. Telefon o'ynaguncha mana shu deb qishloqlarga kelib, aylanib ketish kerak. Bahor oyida. Echkilarga ham berish kerakmi? Aha, bo'ldi. Qani? Ana. Yes. Ana. Sen ham ber-da. Yeydi. Ha, shu tuxum topasizlar. Yem berib, xashak bergandan keyin topasiz. Qishloqdagi taassurotlarimiz qanday bo'ldi, bolam? Ha, zo'r bo'ldimi? Yana kelamizmi?